Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, obunachilar, mehmonlar. Kanalimiz yaxshi kelib sizlar. Bugun 23-iyul sanasi bilan Sergeli mashina bozori, inomarkalar, elektromobillar narxlarini ko'rsatib boraman. Sizlar bilan men Shohruh, Uzavtolik agentiman. YouTube'da va o'zimning kanalimda ko'rib turganlar juda xursandman. Sizlarga mana shu mashinalarni ko'rsatib boraman. Kanalimizga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarga xohlasa zo'r mashina chiqarib boraman. BYD juda ham o'zim qiziqaman. Elektromobil ham BYD ham 2021-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mashina holati juda zo'r. Ko'rib tursizlar, 600 ming balonda qo'yilgan. Xo'p, 19 razmerli diska balon, elektromobil, BYD design. Mana orqalari cho'tki qilingan, qaranglar. Mashinaning dodasi degan. Hozir egalaridan birin-ketin ma'lumotlarni olib ketamiz. Salon ko'rinishi. O'g'il bo'lgan ham bor edi, o'shalar ham chiyilyapti. Perforatsiyali koja. Vo, monitorlarni qaranglar. Kosmos bor, kosmos ichi. Mazza qilaman bor. 370 km yurgan ekan. Ha. 166 yuradigan zaryadkasi bor shekilli, lekin 370 mi shunaqa. Hali uncha tushunmayman elektromobilni. Ha. Nimasiga? İçki görünüş, apşifkaları apşif zor ekan. Klimat kontrol orkada. Kema yok ha, kema. Tipede panoramik lüp. Az bakıyamız yapış olsun. Burası ben de çüldesin olsun. Malumatlarını olamız ki. Avtomatik açılar ki ha. Yani zaten üstü rostlar ben. Uyduyan koyasılı geri ekanız bana. Benim olur. Yapıyorduk yani. Ondan bir silah kıptı kaldırttılar. Bu ne? Maşinayı. Onu bitti basamız. Non tam ona görmüşü. Mordes lekin yaman. Şu yaman lekin. Yaman çapardı lekin bu arada. Akamız telefonu yapıştı basırlar. Az ma'lumotlarni olib beraman sizlarga. 010. Nomerlari ham normal lekin. Bizga yozganmidilar narxini? 94li, 413, 64, 80 telefon raqamlari. 2021-yil, probegi 47 ming yurgan ekan. Toza, navorati bor ekan, variant ham bor ekan, bemalol. Variant ham berar ekanlar. Akamni nechta bilan qilib beramiz variantga? Variantni qancha bilan chiqarib beramiz? Yo'q, yo'q. Bo'lish 40 ming. Bo'lish 40 ming? Bo'lib berishgacha variantga? Qancha boshidan? Boshi 20 ming berib, qolgan gaplashamiz. 1 yil 6 oygacha beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. 20 ming berish kerak bo'ladi. Rahmat. Aloqaga chiqaverasizlarmi? 1 yil 6 oygacha. Do'stlar, mana sizlarga mana shunaqa mashina ko'rsatib boraman. Prado 150 litrli 2.7 motor avyom ekan. Oppoq rangda mana bozorda bitta deyshyapti. Motor holatlari 2.7 litrlimidi? Da, 2.7. 2.7 litrlik mashinamizni. Benzinda bu? Da, da, benzin. Top top. Xo'p, balon ko'rinishlari. Mana. Afshi zo'r. Kraskasi oq jemchukmidi? Mana. Bejli salon. 6 ta avtomat korovka, 6 bosqichli. Qanaqa nechta edi buni? 102. 102 ming yurgan, ha? Mana. Kojalari o'zini yuklari bor. Так, orqa apshifkalari sigit podyomnikli avtomatik ochib yopiladi, mana. Bitta bosqichli. Xo'p, mana bu yerda podstakanik ham bor ekan, ha? Gap yo, podlokotnik, orqada klimat kontrol. Juda zo'r. Narx qancha buni? 43 ming. 43 ming, ha? Kirishtirib beramiz, xudo xolasa. Mana, ko'riklari ham toza turibdi mana. Cho'tki. 7 mingtalik, ha? Mana bu ko'tariladi, bu sedeniya, ha? Da. Ha, bu yotqizilgan ekan. Bo'ldi. Mana 100 wattli mana bunaqa 220 ga. Voo! Yuklichatili bormi? Rezitkasi bormi? Da. Gap yo'q ekan. Aladiz. Mana taglari normalni. Park elektronikalari bor, bor. İşleydi, ha?
Maşinani hiç qanday xarajatlar yo'qmi? Faqat olib minish kerak-a. Bo'ldi. Narxi qancha qilib beramiz biz bo'lishini? 42. 42 ming-a. Variant partergacha. Narxini faqat. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 970. 970. 11. 11. 01. 01. Yaxshi. Rasxod nechta qiladi bu benzinni? Bu 6 pinch bo'lgani bilan 11 litr benzin ichadi. 11 ta shahar ichida? 10 litr rasxod qilar ekanmi? 6 bosqich benzinni. 4 benzinni. Masalan, bular bo'lsa bu 14.5 litr ichadi. Ha ha ha. 6 ta bo'lgancha rasxod kamroq ha buni. Bo'ldi. Kimga ma'qul bo'lsa, kim qiziqsa mana bemalol xarid qilib olaverasizlar. Do'stlar, yana bitta Prado chiqdi. Faqat bu bundan farqisi 4 ta bosqichli avtomat korobka ekan. Mashinani ham ko'rib ketaveramiz. Prado, Toyota Prado, rangi ham xuddi shunaqa oq jemchuk rangda. Mana motor holatlarini ko'rib o'tamiz, sekin-sekin. Ashi zo'r. Kapotlarni ochib qo'yishdi. Balonlari 20lik ha bu. 19 mi? Eng 20 km yurmadi balon. 17 ekan. Ha, hali yangi qo'ydinglar. Malades. Yangi 4 ta balon qo'yishdi. Buniki kojasi, apshikasi qora ekan, saloni. Probeg nechta buni? 98. 98 ming yurgan, monitorlar qo'yilgan. Hop, mana bu yerda audio sistema boshqarish tugmalari. Telefonniki hammasi bor ekan. Sizdan pamet Evacor Polik, ha? Hop, mana bu yoqda. Narxi qanaqa buni? Bunda luk yo'q ekan-a? Yo'q, luk yo'q. Bunda luk bo'lmas ekan, yaxshi. Narxi qanaqa buni? Bu uje 44500. Bu 44500. Unga nisbatan qimmatroq, ha, ozgina. Nimaga luk yo'q-ku buni? Yo'q, buni sostanitsiya yaxshiroq. Ha. Bunda probeg nechta edi? Probeg 100 ming. Qancha bir xil ekan? Probeg 100 ming, 102 ming. Yaxshi. TXL. Ana mashina sostanish afsus zo'r. Gap yo'q. Buni qancha qilib beramiz uni bo'lishini? 43 ming. 43 ming, ha? Undan kamiga yo'q, ha? Variantchi? Variant bor. Variant bor, ha? Qancha bilan? Kredit ham bor. Kredit ham bor. Variant qancha bersa bo'ladi boshiga? 20 ming. 20 ming, ha? Yaxshi. Tak kreditga chiqaramiz. Barterchi, barter ham bormi? Barter ham bor. Lubo mashinga? Lubo mashina. Bo'ldi. Ustiga daplata qilib olib ketaveradi. Xudo xolasa. Yo'qsa yangi mashinaga 40 minglik. Odam yo'da bitta BYD Han ko'rdim, 40 ming ekan o'sha. O'shanga barter qilib bersa bo'ladi, to'g'rimi? Telefoningizni berib qo'ying. 90lik. 90lik. 970. 970. 11. 11. 01. 01. Yaxshi. Xarajati yo'q ha mashinaning, xudo xolasa. Mashina garantiya, shumkasi zavodskiy bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'lmaydi, bo'lmas ekan. Dubayski variant ekan. Hop, ekspertni yaxshi. Ma'qul bo'lsa aloqaga chiqib olasiz do'stlar, mana sizlarga ko'rsatib ketaveramiz. Do'stlar, gigant avtomobillardan ko'rsatib boshlayman. 900 ga chiqdi, Toyota 900 ga 2019-yil ishlab chiqarilgan. Oq jemchuk rangda ko'rib turibsizlar, mashinani bahaybat ekan. Afshi yomon, mana Arabistonga boradi-yu, mana desertga. O'sha xuddi o'sha mashinadan 2019 40 ming yurgan mashina. Toyota 900 ga. Xo'p, balon razmeri 20 lik ekan. O'zining zavodskiy diski balonda. Land Cruiser. Orqa oldin bir aylantirib o'taman. Mana buraga bemalol prinsip boqirib tortsanglar bo'ladi. Afshi zo'r. Land Cruiser 200 lik. Mana afshivka holati. Tushgan. Ya, bemalol 45899 ming yurgan rullari. Xo'p, monitori bor, climate control, luk tepada avtomat korobka. Mana sedeng, abagrev sedeng, sedeng mana knopkalari bor, ligirovka knopkalari. Orqada. Assalomu alaykum. Yaxshisiz. Orqada monitorlar ham bor ekan. Bemalol. Odam bor ekan, o'tiraman dedim. Mana bagaj. Orqada diski sideniyasi ham bor ekan. Mana kojinni poliklar tushib qo'yilgan mashinaga. Mana bitta tortib ochib qo'yamiz. Yoylar chiqib o'tirsanglar bo'ladi, yotsa ham bo'ladi. Mana yopildi. Endi bu yoqdan tortib yopib qo'yamiz. Kamerasi ham bor ekan.
Ana yapıldı. Bakay batılık maşından ha lakin. Hemen yine nasıl kısmak daha olası. Tak. Maşından hareketler yok mu? Hareketler yok mu? Hadi boyu, motorları, hamas yakışı ha? Çok. Yakışı. Nispi soru yapsınız bunu? Nispi soru yapsınız arkamı? 80. 80 bin. Kim var ha? Bu. Kaç akı veresiz bu işi? Nispi bu işi? İşlemeye tuttu değil mi? Öyle mi? Bu işi kaç akırı? 78 mi ya? Variant barter var mı? Variant barter ge. Yaklaşır abi. Numarız bir koyun. Numar 97. 97 li. 424. 40. 80. Böyle. Katta rahmet sizlere. Çarşamba günü pazarlarız versin. Ben ama alakayı çıkıyor aslında. Akamız yaklaştırırken ikerlik yok. Biz de takımadık. İtfak olur aslında benim ona. Mercedes-Benz 221 ya ki 222 ana var ya 222 222 adastım 221'de pazarda Lexus var ya Prado'la Genesis'den var ya Genesis'den koştuk tamam egesi bu sağa gel egesi yok ya hafsız ki Hamas nomerini qoldiring. Egasi kim aka? Shunday. Santa Fe'mi? Genesis'ga ishqim ketdi lekin. G90. U hammer egasi kelibdi-ku. Hozir hammerdan videoga olamiz. Michelin balon Total Performance 19 razmerli. Maşinanın erkekleri lekin haqiqiylari.